har qanday kun o'tib ketadi. Nigohlarim ko'kka yetadi. Har bir onim baxtli o'tadi. Otajonim, omon bo'lsangiz. Jarohatu dardimga davo. Ushbu ko'zlar umrimga ma'vo. Jannatlardan bersin nur davo. Otajonim, omon bo'lsangiz. Azor berib qildim ko'p gunoh. Yoshlik qilib ko'p bo'ldim gumroh. Hayotimga malakdek hamroh. Otajonim, omon bo'lsangiz. Sizdek hech kim bera olmas vafo. Menchi faqat bera oldim jafo. Hali mendan ko'rasiz safo. Otajonim, omon bo'lsangiz. Siz deb ursin vujudda yurak. Menga boshqa yana ne kerak? Bittagina bebaho tilak. Otajonim, omon bo'lsangiz.